Assalomu alaykum. Albatta, quyosh nuri tushsa, uning imkoniyati, ko'zning imkoniyati cheklangan. O'ta yorug'lik, o'ta qorong'ulikka tob bera olmaydi, bardosh bera olmaydi. Ko'z shunaqa. Ko'zdan so'z ochganim sabab bor. Johil odamlar qora toshga qiyos qilingan. Chunki ular asli qora-ku. Yuzi ham, ichi ham, o'zi ham qora. Demak, ulardan yaxshilik kutma degan mazmunda Pahlavon Mahmud bitta ruboy yozgan. Qora tosh sira ham bo'lmas lojuvard. Toza qalbga yuqmas aslo changugard. Quloq soligin puli yoyvali so'ziga. Nokaslardan biron chiqqanmidi mard? Qarang, o'sha davrda ham xuddi shunday toifa odamlar bo'lgan. Ularni ichida zahar, chayon sifat harakat, chaqish, istirob yetkazish va shu orqali huzurlanish bo'ladi. Mana shunday toifa odamlar bo'ladi. Shuning uchun buni qora tosh sira ham bo'lmas toji bor. Bularni sen tozalaganing bilan qora toshni hech qachon oq qilib bo'lmagan edik. Ichi doim haligi ikir-chikir yomonliklarga to'la bo'lgan odamni toza qilishni imkoniyati yo'q deyapti. Aslida shundaymi? Tamom. Degan mazmun mana Pahlavon Mahmudda kelyapti. Ana shuning uchun ham shunday bir holatlar bo'ladiki, juda ko'plab mana boshqaruv tizimida boshqada bu idora yoki biron tashkilotni yoki biron bir korxonani rahbari bo'lishi mumkin. Doim negativ tomonni qaraydi. Yomon tomon. Faqat yaxshiliklarni bunaqasi bunisi yaxshi, bunisi yomon deb aytmaydi. Faqat yaxshi ijobiy tomonlarini qilib yursa ham e'tiborsiz qaraydi, keyin natijada siz unga ishga ham ruhshlik berishingiz qiyin bo'ladi, qo'lingiz ham sovib ketadi. Bunday odamlar o'suvchi emas, to'suvchi bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha tizimda ham xuddi shunaqa bir holat bo'ladi. Insonni motivatsiya degan tushuncha bor. Qaytanga unga mana bu ishlarni uni qil desa, aytmasa ham yugurib kelib qiladi. Ana shunday qilgandan keyin baribir unday qilsak ham, bunday qilsak ham bo'lmaydi-ku degan ma'noda ishga ko'ngli mehri bo'lmaydi. Va har bir gapimda berilayotgan pulni, uni buni peshkash qilib, bunday bo'ldi, muncha to'lanadi, u bir qiling degan gapni qiluvchilar bo'ladi. Endi aytmoqchimanki, bu insonni qanday ko'z bilan qarashi degan narsa bor. Xuddi bir hali ko'zingizga bir qora ko'zoynakni qo'yib qo'ysangiz, u hamma joyni o'z aslicha ko'rsatmaydi. Oq joyni ham, boshqa joyni ham, yorug'likni ham qoraytirib ko'rsatadi. Chunki uning qurilishi, uning tuzilishi shunday bo'ladi. Inson xayrixoh bo'lib, biron bir ishni bajarish nuqtai nazaridan birga hamkorlik qilib, birgalikda ish olib borish degan tushunchani tush ko'rmaydigan odamlar bo'ladi. Ular ishida unuman bo'lmaydi. Keyin bir joydan u joyga, u joydan bu joyga yurishiga ham to'g'ri keladi. Bir kun emas, bir kun aybi siri ochilib qoladi. Keyin peshonasi toshga, boshi toshga urilgandan keyin ko'zi yarq etib ochiladi. Ay, noto'g'ri qilgan ekanman. Bunday ekan, bunday ekan deydiganlar bo'ladi. Ana shuning uchun Pahlavon Mahmudning mana shu ruboyisi haqida sodlab gapirish mumkin. Bu demak, o'ziga xos bir ma'noni yuklab ayta olish. Nodon g'ibatiga bo'libman nishon, qaytarg'um hujumni menman pahlavon. Malomat qilurlar johillar chunki bilimda yururman nodiriy zamon. Pahlavon Mahmudni bu ruboyiga qarang. Johillar nima qiladi? Faqat oyog'iga bolta uradi, qarshilik qiladi. Emin imkon bermaydi, ishlashga yo'l bermaydi. Ana shunday holat. Shuning uchun Pahlavon Mahmud kim bo'lgan? Kuchli,
palvon bo'lgan va ruboynaviz bo'lgan, juda katta falsafiy mushohada yuritadigan faylasuf shoir bo'lgan. Shu aytibdi mana, nodon g'ibatiga bo'libman nishon. Qaytarg'um hujumni, men ban pahlavon. Malomat qilurlar johillar, chunki bilimda yururman nodiriy zamon. Ya'ni faqat malomat qiladi. Unda emas, bunda. Yutuqlaringiz ham ko'ra olmaydi. Va sizga teskari harakat qiluvchi odamlar bo'ladi shularga. Shu go'yoki siz qilayotgan ishda siz o'zingizni buyuklikka da'vogar etayotganday, xuddi chiranib yurgan odamga o'xshaysiz. Kiyik bo'lish uchun emas, big bo'lish uchun emas, aslida ishingizdan zavq-shavq oladigan odamlar bor. Ular esa zavq-shavqni nimaga yo'g'rilgan? Odamlarga ziyon yetkazish. Shu asabiga tegish. Mana shunday holatlarni xush ko'radigan toifalar Pahlavon Mahmudni istirobga solgan. Malomat qilurlar johillar, chunki har bir gapida malomat bor, tana bor, dashnom bor. Ana shu orqali o'z umrini o'tkazaveradi, o'tkazaveradi. Ana shunday tartibda ketadi. Mana Pahlavon Mahmudni ruboylari hozir ko'p, endi rolda bo'lganimiz uchun vaqtdan unumli foydalanaylik deb buni aytishga to'g'ri kelyapti. Demak, eng muhim narsa hamjihatlik, birdamlik va bardamlik va barqarorlik. Ba-ba-ba-ba tizimi bu. Demak, ana shu jarayonga e'tibor qilish kerak. Ish, tashvish har doim bor bo'ladigan narsa. Biz ijobiy mohiyatni, salbiy hodisalardan ko'z yummasdan, lekin ijobiy tomonlarini ham e'tirof etgan holda ish qilsa, har bir xodimni harakati unumli bo'ladi va to'g'ri yo'lni tanlaydi. Aks holda hech narsaga qo'li ham bormaydi va ishdan soviydi ham. Ana shunday tomonlarga e'tibor qilish kerak demoqchiman. Mana yo'l harakatida bunday qaraydigan bo'lsa, har xil mashinalar bor. Ko'rib turibmiz mana. Captiva ham bor. Bu yerda Lacetti ham bor. Mana Nexia ham ketyapti yo'lda, Cobalt ham ketyapti yo'lda, Spark ham ketyapti. Har biri, demak har birini o'zini yurish yo'li va har birini o'ziga xos ot kuchi bor. Qanday, qancha ot kuchiga egaligi, rangi bilan farqlanadi. Biri qora, biri oq, biri boshqa rangda. Demak, lekin hammasi ildam harakat qiladi. Maqsad nima? Maqsad egasini omon eson manziliga yetkazish. Lekin o'sha manzil qanday manzil va unga qanday yo'ldan boriladi? Qing'ir qishiq yo'llardan emas. To'g'ri yo'ldan yurgan odam, to'g'ri bo'lgan odam o'zi ishlagan jamoada doim olqishga ega bo'ladi. Aks holda jamoa uni bitta ikkita odamning fikri bilan emas, butun jamoa ko'rib u haqda hukm chiqaradi. Shunday ekan xolis bo'lish kerak. Adil bo'lish kerak. Ana shunda ish natija beradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar. Yo'l davom etaveradi, hayot ham davom etaveradi. Gap uni qanday davom ettirishda.